Funduz Ameke'nin kısaları filmini namayiş etadı. Ama gideceğim bugün yenge kısa oku biraz ha? Bittesi de açtıyız. Yana bitti ayıtı birin. Ha, haligi, çikollerinin yok doyu hakkı dergisi var. Hoşar mısın ha? Rejissörler Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayi. Ne mi buldu siz saray? Kuduklarını alıp koştu. Uzu oyla şakalam yaptı. Bugün avzayı bızık. Hoş ne mi buldu Uzu? Dinç gine oyunu yapmaz. Kala kıkım yalnız. Havluya çıksalar in bulardı. Sıra ilacımız yok. Oyunu yapmış ki ya. Ana kurduyuz mu? Kulak soruş neydi? Bıptı. Onda erte geçtiler. Kattakan yongak. Bir günü kattakan yong'oq dop beti tushibdi-yu, dumalab, dumalab borib, yo'lni qoq o'rtasida to'xtabdi. Iye, bu nima? Kichkina olmaxon yaqinroq kepti. Dumim haqi qasam ichamanki, bu kattakan yong'oq bo'lishi kerak. Mazza qiladigan bo'ldim. U yong'oqni qo'liga olmoqchi bo'pti. Uy, juda ham og'ir ekan. Keyin kemirishga urinibdi. Uy, buncha silliq. Birdan yong'oq uni qo'ldan sirg'alib chiqib, dumalab, dumalab borib, quyonning ini oldida to'xtabdi. Iltimos, yong'oqni chaqishvor, kuchim yetmayapti. Evaziga nima berasan? Ona, men topdim. Senga ham picha beraman. Picha ozlik qiladi. Ko'proq berasan, bo'lmasa o'zing chaqaver. Shoshmasa hech axir, mayli, bo'lashib olamiz. Quyon yong'oqqa yaqinroq kelib uni kemirmoqchi bo'pti, lekin toshdek qattiq ekan baytalmon. U tayoq olib yong'oqni bir urgan ekan, u uchib borib daraxt shoxlari orasida turib qopti. Toba. Aha, uni men chaqaman. Bu menga oppa oson. Qaraylar, mana hozir ko'rasizlar, qarab turinglar. 1 2 hash pashdaguncha 1 2 3 mana hozir uni men. Maymun hech nima qila olmadi. Uni achchig'i chiqib, yong'oqni bir tepdi. Bu safar yong'oq dumalab-dumalab borib, ko'l bo'yida to'xtabdi. Uyqusiragan ayiq inidan chiqib ketdi. Sen juda kuchlisan, bizga mana shu yong'oqni chaqib ber. Yong'oq zo'r ekan, ancha ter to'kish kerak. Xizmat haqimga nima berasizlar? Yarmi seniki, yarmi meniki. Ye, bizlarchi. Sizlarcha qolmadlaring-ku. Biz ham rosa urindik. Rosa ter to'kdik. Bir pallasi bizniki. Voy tentaklari, axir yong'oqning pallasi to'rtta emas-ku. Keyin uni men topdim. Bo'ldi, jig'imga tegmanglar. Bordi-yu, yong'oqni to'rga bo'lsangchi, tezroq hal qilinglar. Bilganlaringni qilinglar. Menga hech narsa qolmas ekanda. Qani ishga kirishdik. Ayiq yong'oq terjum panjalari orasiga olib qattiq siqqan ekan, yong'oq otilib chiqib ketdi. Keyin boshini g'urra qibdi-da, shalob bitib suvga tushibdi. Oy voy, yong'oq miyamni pachoq qildi. Hozir men qayiqqa o'tirib uni suvdan tutib chiqaman. Ungacha sizlar menga toshmi, bolg'ami topib turinglar. Men uni abjag'ini chiqarib, talqon qilib tashlayman. Ayiq qayiqda suzib ketibdi. Shu payt zag'izg'on uchib ketdi. Bas qilinglar. Sizlar tindak, qaysar, tarbiya ko'rmagansizlar. Ijozat bersangiz, ayiq yong'oqni olib chiqqandan keyin u bilan men shug'ullansam. Nima? Hali sen mendan kuchliroqmisan? Nima jinni minni bo'lib qolganmisan? Esing kirdi chiqdi bo'lib qopdi-ku. Ayiq yong'oqni tumshug'i bilan turtib turtib suzib ketdi. Zag'izg'on hammani tinchishini kutib, keyin asta sekin yong'oqqa yaqinlashibdi. Va tumshug'i bilan uni taq-taq etib cho'qiy boshlabdi. Tak-tak-tak. Yong'oq ichida nimadir g'imirlabdi. Shu payt ilgari hech kim payqamagan teshikdan taradakkina kalla ko'rinibdi. Xayriyat-e, zilzila bilan suv toshqini tamom bo'ldimi? Men qurtman. Shu yerda yashayman. Bularni kechiring, yong'oq sizning uyingiz ekanligini bilishmabdi.
Ha, bu meni uyum. Endi tushlik qilgan o'tirgandim, birdan uyim silkita boshlashdi. Agar uy kerak bo'lsa, boshqa joydan qidiringlar. Kichkinagina olmaxon, quyon, maymun va ayiq uzr so'rashibdi. Qurt esa tushlik qilgani yana yong'oq ichiga kirib ketibdi. Qunduz avayka, hamma yong'oqda qurt bo'ladimi? Yo'q, unda rasva bo'lardi-ku. Biz ularni yeya olmasdik. Shuning uchun yong'oqni chaqib ko'rish kerak. Ichida nima bo'ladi? Hamma narsa. Kichkina dunyo. Odamxo'rlar va parilar yashaydigan dunyo. Borib yong'oq qoqib kelish kerak. Uyda bitta ham qolmabdi. Yong'oq qoqqani hammamiz boramiz. Yomg'irda shalabba bo'lib. Flashlaringiz bor-ku. Olmaxonlar tashib ketmay yong'oqni terib olishimiz kerak. Eyo, men uyda qolaman. Hamma yozoq, oyoqlarim qo'l bo'ladi. Tag'in shomonlab qolmaylik. Unda yong'oq tergani o'zim boraman. Bo'lmasa, etigingizni kiyib oling. Shlyapangizni ham. Yomg'ir yog'sa yog'masa ertaga bora qolamiz. Men shlyapangizni olib kelib beraman. Qani bir g'ayrat ko'rsatcha. Xo'sh, kelishdingmi? Kelishdik. Bugun siz yaxshisi bizga qiziqarli ertak aytib berasiz. Sezirni tashvishlari. Sezirni tobi qochibdi. U doktor Hektorni chaqiribdi. Mazam yo'q, tezroq yetib kel. O'zimni juda yomon his qilyapman. Doktor Hektor ketdi. U bemorni eshitib ko'ribdi. Sezar, tumov bo'lsan. 8 kun ko'rpa tusha qilib yotasan. 37 ta ro'molchani bulg'adim, 130 marta taksirdim. Bir haftada otdek bo'lib ketasan. Darhaqiqat, u bir haftadan keyin deyibdi. O'rindan sakrab turibdi-yu, birdan gilamga qoqilib, gurs yetib, yiqilib tushibdi. Jinursin, menga nima bo'ldi o'zi? Hektor bemorni chiqqan to'pog'ini boylab qo'yibdi. Yana bir hafta yotishga to'g'ri keladi. Hatto yotang. U dam ming'irlab, dam rasmlarini tomosha qilib yotibdi. O'rindan turishga to'g'ri kelganda, durustroq yuromagandan xunobi chiqibdi. Bu qanday bedodlik? Xuddi shilli qurtga o'xshab sudralyapman. U oqsoqlanib borarkan, birdan orqasida irillagan ovoz eshitilibdi. Qarasa, kuchugi uni ko'chalik ko'ylaklarini har tomonga sudrab, yirtib, tugmalarini yutayotganmish. Tegma, Sharik, tegma! Bo'yningni uzamasang yaramasdi. Lekin ko'ylak allaqachon dabdala bo'lgan edi. Sezar itga qattiq o'dag'aylagandan boshi lo'qqillab og'riy boshlabdi. U boshiga muz qo'yib yana yotib olibdi. Boshim falokatdan chiqmadi-da. Ertasi kuni yengil tortibdi. Xayriyat, ancha tuzalib qolib, endi bir olam quyvoq pishirib yeyman. Turgan gapki, yana baxtsizlik yuz beribdi. U bo'kib qopdi, rangi oqarib ketibdi. G'irt ahmoq ekanman, qornim yomon og'riyapti. Yana qimirlatmay yotishimga to'g'ri keladi. Bunaqada butun umrim to'shakda yotish bilan o'tadi-ku. Sho'rlikni to'shakdan beli, yostiqdan bo'yni lo'qillab og'ribdi. Dam issig'i chiqibdi, dam sovuq terga botibdi. U yana och qopdi. Eng yomoni zerika boshlabdi. Hamma narsalarimni karavotimga olib kelaman. Apelsin sharbati, shirin kulcha, ertak kitob va krossvord bosilgan gazeta sahifasi. Yana o'tkir qilib yo'nilgan qalam. Mana endi ish yurishib ketadi. Kitobda eng qiziqarli yeri yozilgan sahifa yirtib olinibdi-ya. Ratatouille qanday qilib og'ir ahvoldan qutulib chiqqanini bila olmayman. Qalamning uchi ham sinib qopti. Endi u hech qachon yoza olmaydi. Bu ham yetmaganda shirin kulchadan kokos yong'og'ini hidi kepti. Bu hidni hech hazm qila olmayman. Demak, o'zi yaxshi ko'rgan apelsin sharbatiligina ichish mumkin. Sharbat ham shirinamas. Ikki qultum yutib, xuddi sirka ichganday afti burishib ketibdi. Shu payt doktor kirib kepti. O'rningdan tur, sen kasal emassan, butunlay soppa-sog'san. Lekin Sezar bunga ishonmabdi. Men kasalmasam, meni davolamayapsan. Shunda Hektor dunyoda eng go'zal kalamush Germanettaning oldiga boribdi. Germinetta, sen bir amalat Sezarni o'rnidan turg'as. Yaxshi, men uni mehmonga chaqiraman. Qimmatli qo'shnim, aziz do'stim. Ertaga soat 5 ta uyimga tashrif buyursangiz, ko'nglim tog'dek ko'tarilib, boshim osmonga yetardi. Kelishingizga siz yaxshi ko'rgan shirin kulcha pishirib qo'yaman. Birga choy xo'rlik qilardik. Sog'ayin.
Sizni kutaman. Sezar o'rindan turibdi. Yuvinibdi. Taranibdi va hamma yog'iga atir purkabdi. Mo'ylovini moylabdi. Quloqlari ustidagi tukni jingalay qipti. Egniga shim, boshiga shlyapa kiyibdi. Keyin bir dasta gul olib qo'shiq xirgoyi qilganda germanettanikiga kelibdi. Kirmang, men tepki kasali bilan og'rib qoldim. Sezar alamidan dastargulni kavshay boshladi. Shu payt birdan eshik ochilibdi. Sezar, men hazillashuvdim, qarang. Sog' bo'lish qanday yaxshi. Qani marhamat, aziz do'stim. Sizningcha ular turmush qurishdimikan? Bilmayman, lekin endi Sezarni hech kasal bo'lgisi kelmay qolgan bo'lsa kerak. Nega endi? O'ylab ko'ringlar. Menimcha doktor Sezarni davolash uchun juda yaxshi dori topibdi. Ammo